Hurmatli mehmonlar, aziz ustozlar, sahnamizda va davramizda ustozni nabiralari ham borlar. Ularni ham sahnamizga taklif qilsak va ulardan ham bir go'zal she'r eshitsak. Demak, Abdulhakimova Sadoqatxon, marhamat. Barchaga rahmat. She'rni birinchi aytib berishdan oldin bobom bilan bo'lib o'tgan bir xotiralarni, ya'ni bobom bilan bo'lib o'tgan aynan xotiralarimiz yo'q, lekin shu man yoshligimdan beri ko'plab tadbirlarga borardim, ko'plab tadbirlarga chaqirishardi, televideniya va shunaqa paytlari man she'r o'qib berardim. O'sha payti 8 yoshli qizaloq she'r o'qib berganidan keyin man hayron qolardim, hech tushunmasdim. Ko'pchilik yig'lardi, ko'pchilik ko'ziga yosh olib o'tirardi. Bilamiz, o'sha eng mashhur darsdan so'ng she'rini man o'qib berganman. 6 yosh paytimda edi bu. O'sha Xorazmda bo'lib o'tayotgan qaysidir tadbirda, fevral oyida edi. O'shanda keyin hamma mani nimagadir o'qib berganimdan keyin, aytib berganimdan keyin o'sha she'rni tushganimdan keyin qizim deb quchoqladi, yig'ladi va yana xuddi shunga o'xshaydigan hodisa ozgina vaqt o'tgandan keyin ibodat she'rini aytgan paytimda sodir bo'ldi. Xuddi o'sha she'rni aytganimdan keyin ham Gavhar Ibadullayeva, balkim ko'pchilik bilsa kerak, ular ham ko'p yig'ladilar. Lekin men hayron qoldim, she'rni nimasiga yig'lash mumkin? Nimasi bor she'rni yig'laydigan, qanaqangidir yig'laydigan joyi bo'ldimi she'rni, yomon aytdimmi degan menda shunaqangi o'y bo'ldi. Lekin keyinchalik hozir men o'sha she'rni yana qaytadan eshitganimda, aytib ko'rganimda haqiqatdan ham men tan olaman, bu she'r haqiqatdan ham yig'latadigan she'rligini men hozir endi hali shu narsani anglab yetdim. Shuning uchun men bu she'rni o'zim aytib bermoqchiman, ibodat she'rini. Rad etmagin dahriy deb meni, mustajob et ezgu duoyim. O'g'il ko'rsin o'g'li yo'q odam, qizi yo'qqa qiz ber Xudoyim. Umid bilan dunyoga kelgan, farzandsizlik dog'in tuymasin. Hech parranda, hech darrandaning qo'y iloyim pushti kuymasin. Qulunlar ber saodatmand et, har bir tulpor, har bir duldulni. Avlodidan mosuvo qilma biron to'ti, biron bulbulni. Qo'ralarga soladi qaron, uyalarda qiladi buzg'un. Bola ko'rsin bari bir bo'ri, jo'ja ochsin bari bir quzg'un. Qoraysa ham dastidan falak, junjuksa ham dastidan bog'lar. Zahchalar ko'p sernasil bo'lsin, o'zlaridan ko'paysin zog'lar. Uzumlar ko'p meva bersinlar, gujumlar keng soya bersinlar. Mayli pechak, mayli alaf ham ildizini yoya bersinlar. Menga she'r bermasang bermagil, boshqalarni qilma nolonlar. Mayliga bosh qorong'i bo'lsin, mening yuragimga ilonlar. Shudir senga o'tinchim nolam, iltijohim faryodim doim. Baxtimizga o'zing yolg'izsan, shu baxt bizga basdir Xudoyim. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling, rahmat, minnatdormiz.